qadim yurtga qaytsin, qadim navolarim. Qumlar bosib qurimasin daryolarim. Alpomishga alla aytgan mamolarim, ruhini shod etay desang, xalq bo'l elim. Dunyoga boq, qaddi sendek kim bor yana? Dovrug'i ham dardi sendek kim bor yana? Xalq bo'lishga qaddi sendek kim bor yana? Mozini yod etay desang, xalq bo'l elim. Sen tebratgan beshigini sohibqiron, sening bolang yulduzlarga qo'ygan narvon. Bir mayizni qirqqa bo'lgan bir tanu jon, kullaringga qaytay desang, xalq bo'l elim. Daryo bo'lib jussin endi zavqu ulug', bayramingga sevinch, ko'z yoshingga qulluq. Yurtim degan jasur, yurt boshingga qulluq. Unga qanot bo'lay desang, xalq bo'l elim. Bo'lar elning bolalari bir-birin der, bo'lmas elning bolalari bir-birin yer. Bir bo'l endi, qadri baland, qaddini ker, xalq bo'l elim. Xalq bo'l elim, xalq bo'l elim. Menga boqib miyig'ida kulgan dunyo, meni tuproq, uzun osmon bilgan dunyo. Seni momom cho'ltirgan, yuvib tarab, seni bobom tetapoya qilgan dunyo. Ey o'tmishdan o'tgan kunin so'ramagan, o'zbek borsa kim qo'liga qaramagan, botillari qul bo'lishga yaramagan, suluvlarni bo'yniga osilgan dunyo. Mozi manim, borimni yod etib siylar, dilin obod, ruhlarini shod etib siylar. Shoh Azzoli, shoh Tabriziy, shoh Rumiylar chorig'in yelkasida ilingan dunyo. Sen sig'ingan o'sha jondan ortiq senga Tojmahal ham bir bobomdan tortiq senga. Kulma menga, iddaolar qilma menga, 9 kunda temir bosib olgan dunyo. Yuzlaringni yoritgan shu sharq ziyosi, dardlaringni aritgan shu sharq ziyosi, Sinoning etagin o'pib Avropasi, Amirqosi Beruniydan qolgan dunyo. Mening ko'shkim ko'kda, unga yetmaydi qo'l. Mening ko'rkim ko'ngil, unga yetmay bir yo'l. Tirikman men, kel istasang, muridim bo'l. Sen islomdan iymon darsin o'rgan dunyo. Yulduzlarni yutib yubordi bu tun. Yutdi-yu, unutib yubordi bu tun. Shunday tunda agar yig'laging kelsa, sen odam ekansan, odam ekansan. Chaqaloq tug'ildi, sochi qop-qora, ko'zini ochmasdan jilmaydi, qara. Shunday kunda agar kuylaging kelsa, sen odam ekansan, odam ekansan. Men taskin izladim kuygan jonimga, suydim, bolalarga qoldim. Yonimga kelib sekin holim so'raging kelsa, sen odam ekansan,
odam ekansan. Tanho bilmasa ham, bilsa ham vatan. Yig'lasa ham vatan, kulsa ham vatan. Unga jonin tikmoq tilaging bo'lsa, sen odam ekansan. Odam ekansan. Qahr bu adovat aras o'tkinchi. Quyosh ko'tarilib, quyosh botguncha kerakmaslarga ham keraging bo'lsa, sen odam ekansan. Odam ekansan. Oq yurgakka o'ragansan o'zing bizni. Ham oq yuvib taragansan o'zing bizni. Beshigimiz uzra bedor ona bo'lib kunimizga yaragansan o'zing bizni. Fidoying bo'lganmiz seni O'zbekiston. Hech kimga bermaymiz seni O'zbekiston. Qalqoning bor, kim qas qilsa gar joningga. Alpomishlar ruhi yor har o'g'loningga. Asragaymiz giyohing ham gulday o'pib, yovlar yaqin yo'l olmagay qo'rg'oningga. Adoying bo'lganmiz seni O'zbekiston. Hech kimga bermaymiz seni O'zbekiston. Tuzing totib unutganlar xor bo'ladi. Ko'zlariga ikki dunyo tor bo'ladi. Shodon daming ko'rolmagan yurtfurushlar bir kun bir kaft qumlog'inga zor bo'ladi. Yoningda turgaymiz seni O'zbekiston. Hech kimga bermaymiz seni O'zbekiston. Gul ko'ringan dashtingdagi giyoh xastir. Soddalik u ulug'vorlik senga xostir. Sevamanki cho'llaring ham bizga jannat, tuprog'ing ham Makka misol muqaddasdir. Onadek ko'rgaymiz seni O'zbekiston. Hech kimga bermaymiz seni O'zbekiston.